çaresin topken, minge taş atken, ge canını atken, dert çeksem oltrap yanımda yatken, bu menin anam, bu menin anam, har bir Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz hozir Qishloq arabxonaga kelganmiz. Do'stlik ko'chasi 27-yo'lga. Bu yerda Xonbibi xolamizni 75 yoshlari bilan xursand qilib tabriklaymiz. Barcha farzandlari Rahmatjon akam, Flora opam, Iroda opam, Nehmatjon akam, Ilyos akam, Ilhom akam va Nilufar opam nomlaridan. Ilhom akam Moskvada, Rossiyada. Qolganlari shu yerda. Xursand qilib onajonni tabriklab chiqamiz, sovg'alarni berib. Qilsak bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, tashqarida turgan janoblar. Barchangizga xayrli kech degan holda men bugun hurmat va ehtirom bilan boshqa ko'rdi turibman. Men bugun hurmat va ehtirom bilan mana shu badiiy sahnamizga, ya'ni maydonimizga bugun kunning qurilishchisi desak bo'ladi, Xonbibi xolamizni taklif qilmoqchi edim. Marhamat, Xonbibi xola, keling. Assalomu alaykum, xolajon. Hammaning yo'lchadingiz muborak bo'lsin. 75 yoshingiz sizga muborak bo'lsin. Sog' va salomat bo'ling. Bugun sizni tabriklab barcha farzandlaringiz bizga murojaat qilganda aytdiki, bizlarni mehribon onajonimizda, jannatda qo'lingizda tug'ilgan kunlar. Biz xohlardikki, Xudo xohlasa 100 yoshlarida, bu 20 yoshlarida yana tabriklaydik. Bu onamizni juda yaxshi ko'ramiz. Bizlarni onajonimiz jannatda inson. Har doim sog'u salomat bo'lsin. Sizga mana shunday ro'yxatni gullarni berganlar, bitta guldan olsin. Onajon, ayollar bo'lsa bo'lsin, sog'u salomat bo'ling. Mana shu sizga hatto kanasiya deyorlardan, Moskva shahridan Ilhom akam salom aytib boradilar. Mehribon onajon, mana onamni juda sog'indim. Mana juda qo'rqgandim-ku, mana shu 75 yoshlarda yonimda turishdan. Lekin o'zim uzoqlar, o'rtamizda yo'llar bor, masofalar bor. Lekin bu bizga ta'sir qilmaydi. Biz onajonimizni har qanday qilib, yuragidan ayrilmaymiz. Nimagaki, mana onajonimiz 9 oy yuragidan ostida ko'tarib yurganlar. Yana dunyoga keltirib, 4-5 yil qo'llarida ko'tarib yurganlar. Bizlarni onajonimiz shunaqa mehribon inson. Bizlarni ko'tarib yurgan qo'llarni ko'rib ko'rmasangiz, sizga ajoyib hurmat tuyulmaganlar. Mana shunday bo'lgan Tırnak büyüme, sırnağın üzüme, barışça barışlarınızı sonuna Rahman Canakam, Filor Okam, İlol Okam, Nefan Canakam, İlos Ekam, İlhan Ekam, Nefan Ekam onlardan Acayip bu kadar tırnak büyüme, o da şöyle arkamda taklif verdim, şöyle kılıp taklif koysana İlhan Ekam, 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 İlhan
Har bir istagimning chorasin topgan
Menge taş atken gel canını atken Dert çeksem oltrap yanımda yatken Bu benim anam, bu benim anam Har bir istagimin çarasın topken Menge taş atken gel canını atken Dert çeksem yanımda oltrap yatken